De volt a koronász ipakkégemben. Franciában. Kaptam ezt. Kaptam. Se. Bönözöm, se. Kaszkodim. Másodnak. Rizkó színűtött. I tell a nigga don't dick ride, don't blink ride, leave it to the double thick thighs, twin sisters. Drop it down and wobble wobble up, mommy boot it up, she get. Bahorlarda, bahorlarda, bahorlarda ochilgan boy chechagi. Tog'larimda sochilgan boy chechagi. Bahorlarda ochilgan boy chechagi. U men gapirma. Ya o'rta, menga qaragin. Men qara, necha yillik o'rtog'imizda san bilan? 20 yil. Mashimi o'rtochiligimiz. O'rtog'. Ha, mendan o'tdi duvonman. Qatti yetdim. O'y, tog'i ketyapmiz, hamma narsa organizat qildi dedimmi? Nujeli arzimayman. Qildim, ko'sh uchun arsan. O'rtog' portolaringa qo'shib. Uzr, uzr duvonman. Uzr so'rama. Men qara, jalkam. Jalkam, ha, bitta dona, kichkin, elementarniy narsa iltimos qildim. Tapchiqqa ol, o'rtog' dedim. Voy, o'rtog', mana manikini kiyman, men beraman. Qara, nimaniki aman, nimaniki? Saniki katta, shalab shalab qilib yuramanmi? Ketdim men uyga. Chetini qirqib beraman. Hali sizni do'st bildimmi? Odam qurib ketganday. Jonim, men keldim. Gul qani? Gul. Gul. Voy, gul, men sotib oldim gulni. Kassasida qolib ketdi. Bir mil olib kelaman. Don't you, don't you. Bu kerak emas. All the way up. Qo'yni turib qo'yapti. Samandar aka. Klikingizda bo'lsa tashlab yuboring. Kartam oxirgi pulini ishon, mana shu gulga berdim. Oxirgisi qolmadi-da. Nalichki bor, hozir beraman. Nima qilaman? Nalichki kerak emas. Samandar aka, qo'sib bering, chanqab ketdim. Senur, sen o'zingni o'ylamayapsan. Sen ko'p kofe ichorasan. Kofe zarar. Xo'p, Samandar akajon, chanqab ketdim. Suv olib bering, kech bo'lmasa. Ma. Bu qatta oldingiz buni? Qornim ochib ketdi, oyog'im og'rib ketdi. Restoranga boraman deganingiz? Restoran? Menga qara, Senur, sen yana o'zingni o'ylamayapsan. Qornim och deyapsan, oyog'im og'riyapti deyapsan. A restoran 2 km uzoqda bo'lsa, qorni och borib boradimi? Men senga hozir 2 ta gumma olib kelaman, normalni bo'ladi. Restoranga gumma yeb boramanmi? Hammaga salom. Bugun biz muxlislarning emotsiyasini birgalikda ko'ramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tushunmadim. Oga qaraysizga fokus ko'rsataman. Ha, ko'rsatingchi. O'zbekiston blogerlarini taniysizmi? Qarang, qarang. Qarang, mana hech narsa yo'q. 1 2 3 Qalaysiz? Привет.